Ancha payt, endi bilmadim qancha payt, 1 oy yoki 2 oy ko'rinmasam kerak. Stream bilmadim. Chunki qiyin qiyin bu yoqdagi vaziyat. Endi balki aytsam tushunarsizlar, balki tushunmasizlar. Bilmadim. Hali hozir bitta aniq, bittasini aniqlayman. И shu bilan stream kam kam qilsam kerak, bilmadim, endi bo'lmasligi ham mumkin. Aytib qo'y dedim. Sizda qaytamanmi, bilmadim, chat. Mayli. Muhimi qaytaman, muhimi qaytaman, Xudo xohlasa. Ну, balki yoqtirmassizlar, balki yaxshi bo'layotgandir sizlar uchun kelayotganim. Ularga hali yomon kuchli bo'lib qaytaman. Hozir boshqa ish qilyapman, hozir boshqa ish hozir qilmasam muhim payt hozir. Mayli. Uni keyin tushuntirib beraman bu olib.